Bugungi videomizda biz sizlar bilan dasturlashdagi eng qiziqarli mavzulardan biri haqida gaplashamiz. Bu mavzuimiz animatsiyalar. Demak, bugungi video davomida biz mana shu mashinani turgan holatda siljitishga, uni harakatlantirishga harakat qilamiz. Ya'ni, odatiy holdagi mashina qanday harakatlansa, mana shu mashinani ham xuddi shunday ko'chalarda yuradigan darajada harakatlantirishga harakat qilamiz. Demak, o'ylaymanki, bugungi mavzuimiz ancha qiziqarli bo'ladi. Shuning uchun diqqat bilan kuzating. Demak, birinchi navbatda kelinglar tanishib olaylik, men qanday qilib mana shu mashinani hosil qildim. Men bu yerda mana bu ya'ni rangdan, ko'k rangdan foydalangan holatda natijamizni umumiy orqa qismidagi rangini mana shu rang bilan ifodaladim, ya'ni background buyrug'idan foydalangan holatda. Va bu yerda no stroke buyrug'i nimani bajarishini yaxshi bilasizlar, u bizga ortiqcha chiziqlardan xalos bo'lishga yordam beradi. Ana endi bu yerda men izohlab ketganman har bir kodimni, ya'ni birinchi qator kodimiz bizda aslida bu 4-chi qatorda joylashgan mashinaning joylashgan joyini ifodalaydi. Ya'ni mashina X o'qi bo'ylab 10 piksel mana shu uzoqlikda joylashgan. Demak, bu yerda biz ahamiyat bergan bo'lsak, X deb o'zgaruvchi hosil qilganmiz va unga 10 qiymatni biriktirganmiz. Ana endi bunga tushundik, mashinaning tana qismi. Tana qismi bu yerda mana shu tana qismi deganda ahamiyat bering, biz mana shu rangdagi rangidan ajratib olsangiz bo'ladi qay biri tana qismi ekanligini va mana shu rangda tana qismini to'rt burchaklardan tashkil topgan holatda ifodalaganmiz. Ya'ni to'rt burchaklarni rect degan funksiya orqali ularni o'lchamlarini, qiymatlarini kirgizgan holatda, albatta u qiymatlarni x ga bog'lagan holatda kirgizganmiz. Bu bizda harakatlantirishni ancha oson qiladi. Shuning uchun biz mana shu x dan ham foydalanganmiz. Va navbatda ham uning ya'ni yon tomonlarini hosil qilishda ham to'rt burchaklardan foydalanganmiz va ularda ham x ga proporsiya ravishda matematik amallardan foydalangan holatda hosil qilganmiz. Bu ishimizni ancha yengillashtiradi. Va eng so'nggi qator kodlarimizga ahamiyat bersangiz, bu mashinaning g'ildiraklarini ifodalaydi. Ya'ni g'ildiraklari bizda 2 ta qora rangda bo'lgani uchun uni mana shu 3 ta 0 qiymati bilan ifodalaganmiz. Bizga ma'lumki, 3 ta 0 qora rangni ifodalar edi. Va bu yerda ellips, ya'ni aylana shaklidan foydalangan holatda ularni hosil qilganmiz. Demak, umumiy holatni tushunib oldingiz. Ana endi sizlarga ozgina vaqt beraman, mana shu holatdagi kodni o'zingiz uchun tayyorlab oling. O'ylaymanki, kodlarni barchasini tayyorlab oldingiz. Endigi navbatda ishni boshlaymiz. Qanday qilib bu mashinani siljitishimiz mumkin? Demak, bizda, ya'ni dasturlashda animatsiya degan tushuncha bor. Ya'ni animatsiya degani biz biror bir jismni yoki shakllarni qandaydir harakatga keltirishimiz. Ya'ni buni ko'rgansiz. Xohlagan o'yinlarda yoki xohlagan bir holatlarda, ya'ni videolarda ko'rgansizki, animatsiya degani bu qandaydir jismlarni siljitish, harakatga keltirish desak ham bo'ladi. Kelinglar dasturlash nuqtai nazaridan kelib chiqamiz. Va bu yerda qanday qilib amalga oshiramiz? Birinchi navbatda sizlar uchun yangi tushuncha, ya'ni draw degan tushunchadan foydalanaman va bizda agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, bizda mana shu dasturda draw deb yozishim bilan mana shu teng belgisini qo'yganimdan so'ng dastur o'zidan o'zi avtomat ravishda funksiyani hosil qildi. Demak, bu degani draw degan funksiya dasturda avvaldan kiritilgan. Mana shuni hisobga oling, ya'ni tushunib oling. Va bu yerda draw degan funksiya ahamiyat bergan bo'lsangiz, o'zining ichiga mana bunday sizlar uchun yangi tushuncha function deb nomlangan va mana shunday qavslarda ifodalangan. Bu nima degani? Draw degan funksiya bizga qanday yordam beradi? Kelinglar gaplashib olamiz. Ya'ni draw degan funksiya aslida bizda mana shu animatsiyalarni barchasini tashkil qiladigan funksiya hisoblanadi va u bizda mana shu biror bir mana shu funksiyaning ichidagi kodlarimizni qayta ishlash shuni ta'minlab beradi. Ya'ni bizga ma'lumki, mana bu kodlarimiz bizda, ya'ni mana bu kodlarimiz faqatgina dastur ishga tushganida bir marotaba ishlaydi. Ya'ni dastur ishga tushdi va mana shu dastur bizdagi kodlarni bir marotaba o'qiy oladi. Lekin mana shu yerda agar biz draw degan funksiyani ichiga oladigan bo'lsak, u takroriy ravishda mana shu kodlarni o'qib boradi. Demak, yozib qo'yamiz. Mana shu draw funksiyasining ichidagi har bir kod, demak, mana shu
qo'shiq ichidagi har bir kod takroriy ravishda ishlaydi. Demak, takroriy ravishda, demak, ravishda ishlaydi. Ya'ni takroriy ishlayveradi. Bu yerda necha marotaba funksiyani chaqirsak yoki necha marotaba funksiyaga murojaat bo'lsa yoki qandaydir amal bajarilmaguncha funksiyamiz ishlayveradi. Va buni yoddan chiqarmanglar. Demak, bu yerda biz kelishib oldik, draw degan funksiyani ichidagi har bir narsa takroriy ravishda ishlaydi. Endigi navbatda men takroriy ravishda, ya'ni har bir siljishni amalga oshirishim uchun mana bu qator kodni barchasini draw degan funksiyamiz ichiga joylashtirishim kerak bo'ladi. Va bu yerda men kelinglar mana bunday qilib to'g'rilab qo'yaman. Demak, to'g'rilab qo'ydik va bu yerda biroz kodlarimizni tartiblab olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, ancha tushunarli holat yuzaga keldi. Endigi navbatda ahamiyat bersangiz, bizda draw degan funksiya ishlayapti va bu yerda agar men mana bu x ning, ya'ni bu yerda siljishini, ya'ni x ning qiymatini o'zgartiradigan bo'lsam, u siljiyapti. Ya'ni siljib, barchasi amalga oshyapti. Aslida bu siljishni biz, ya'ni ahamiyat bergan bo'lsangiz, draw funksiyasi ichiga kirgazmasimizdan avval ham siljirdi. Kelinglar uni ham ko'rsataman. Buni hech qanday bir, ya'ni qiyin joyi yo'q. Bu yerda men mana x ning qiymatini o'zgartirgan taqdirimda ham undan tashqarida, draw degan funksiyamizdan tashqarida x ni qiymati o'zgarganda mashina siljiyapti. Lekin bu yerda bizda mana bunday holatda nima o'zgardi deyishingiz mumkin. Hali hech nima o'zgargani yo'q. Ya'ni hali biz bir ortiqcha ishni amalga oshirganimiz yo'q. Yoki aytaylik, ortiqcha buyruq yozganimiz ham yo'q. Bu yerda biz ana endi mantiqni, ya'ni siljishni harakatini boshlaymiz. Demak, bu yerda ahamiyat bering, takroriy ravishda ishlaydi dedik va nima qilamiz? Birinchi navbatda kelinglar, bizda mashina har bir siljishni amalga oshirganida uning x o'qi bo'ylab o'zgarishi, ya'ni x o'qi bo'ylab qiymati o'zgaradi. Va bu qiymat o'zgarishini biz draw degan funksiyani ichida amalga oshiramiz. Shuning uchun birinchi navbatda men draw degan funksiyani, ya'ni mana bu ichidan mana bu x ni olib tashlayman. Chunki bu x aslida tashqarida bo'lishi kerak. Chunki bu x bizda agar tashqarida bo'ladigan bo'lsa, har bir o'zgarish drawning ichida bo'ladi. Buni tushundingiz-a? Ya'ni biz birinchi qiymatni tashqarida belgilab olamiz, chunki har safar u 10 deb belgilashi biz uchun to'g'ri bo'lmaydi va bu har safar o'zgarish uchun men draw degan funksiyaning eng so'ngiga bir qator kod qo'shaman. Ya'ni x deyman, teng deyman x qo'shilgan 1 ga. Demak, ko'rib turganingizdek, bizda mashina harakatlanmoqda. Lekin bu yerda bizda bir kamchilik, ya'ni mashinaning mana shu kamchilik deymiz, har bir aytaylik harakati oldingisiga yopishgan holatda amalga oshyapti va siz mana shu holatni ko'ryapsiz. Endigi navbatda buni qanday to'g'irlashimiz mumkin? Kelinglar o'ylab ko'ramiz. Bu yerda aytib o'tganimdek, draw degan funksiya mana shu qator koddagi har birini takroriy ravishda ishlatadi. Ya'ni takroriy ravishda buyruq jo'nataveradi. Va bu yerda nima deyapmiz? Bu yerda x ning har bir qiymatiga 1 ni qo'shib ket deyapmiz. Ya'ni birinchi safar x imiz 10 bo'lgan bo'lsa, keyingi safar 11, keyin 12, keyin 13, keyin 14. Mana shu tartibda oshib bormoqda. Va mana shu tartibda oshib borgandan so'ng bizga mashina harakatlangandek ko'rinyapti. Va bu yerda yana bir bizda kamchilik bo'lgani, orqa qismdagi rang bizda o'zgarmayapti. Bu yerda agarda biz orqa qismdagi rangni, ya'ni biz bergan background buyrug'ini draw degan funksiyaning ichiga joylashtiradigan bo'lsak, biz har safar yangi bir orqa qismdagi rangni hosil qilamiz va bu bizda mashina harakatlanayotganini ifodalaydi. Men shoshilib ketyapman va bu yerda backgroundni qo'yamiz. Endigi navbatda men bu kodlarni barchasini qaytadan ishga tushiraman. Ko'rib turganingizdek, bizda mashina harakatlanmoqda. Ya'ni biz kodlarimizni muvaffaqiyatli ishlatdik. Endigi navbatda nima qilamiz? Endigi navbatda bu kodlarimizda o'zgartirishlar qilishimiz mumkin. Aytaylik, tezlikni oshirmoqchi bo'lsak, bu yerga agar mana bu 1 ni 10 qiladigan bo'lsam, men kodni qaytadan ishga tushiraman va ko'rib turganingizdek, ushlab qoldingiz-a? Ya'ni bizdagi mashina juda tez ravishda o'tib ketdi. Ya'ni bundan kelib chiqadiki, bizda tezlashgan holatda hosil bo'ldi. Yoki buni sekinlashtirishimiz mumkin. Aytaylik, bu yerda men minus qo'yib qo'yadigan bo'lsam, mashinani ushlashga harakat qilamiz, demak
Ana ko'rib turganingizdek, mashina ortga harakatlandi va bizda mana shu, ya'ni mashina minus tomonga, ya'ni ortga harakatlandi. Mana shunday qilib biz animatsiyalarni amalga oshirishimiz mumkin ekan. O'ylaymanki, tushundingiz. Lekin bu yerda men biroz tezroq gapirib yubordim. Buni to'g'ri tushunasizlar. Kelinglar, boshidan bir varakayiga barchasini qaytarib chiqamiz. Demak, bu yerda biz birinchi navbatda mana bu x degan o'zgaruvchini e'lon qildik. Ya'ni bu x degan o'zgaruvchi bizdagi mashinaning joylashgan joyini ifoda etardi. Va undan so'ng draw degan funksiya bilan tanishdik bugungi videoyimizda va draw degan funksiya bizda har bir kodimizni takroriy ravishda ishlashini ta'minlaydigan funksiya. Bu funksiyaga, ya'ni funksiyalar o'zi nima, ya'ni draw degan funksiya haqida kelasi videolarimizda yana batafsil gaplashamiz. Lekin hozir mana shu animatsiyalarni hosil qilishimiz uchun bu kerak edi. Shuning uchun foydalandik. Va bu yerda har safar biz takroriy ravishda orqa qismdagi rangni, ya'ni ko'k rangni hosil qilyapmiz va bu bizga rasmni harakatlantirayotgandek ko'rsatyapti. Aslida bu harakatlanmayapti. Sizlarga aytib o'tishim kerak, har bir animatsiyada surat harakatlanmaydi, lekin uning har bir, ya'ni bosqichdagi qiymatlari x o'qi bo'yicha qiymatlari o'zgarib boryapti va bu sizlarga harakatlangandek ko'rinyapti. Va animatsiyalar aslida mantig'i shundan iborat. Ya'ni mantiqni tushunib oldingiz, animatsiyalar qanday hosil bo'lishini. Va bu yerda mashinaning tana qismi, mashinaning g'ildiraklarini tushundingiz. Bu yerda o'zgarishlar bo'lmadi, barchasi x ga bog'langan va bu yerda eng so'nggi qator kod barchasini hal qilyapti. Ya'ni bu yerda x ning qiymatini biz oshirishimiz yoki kamaytirishimiz, aytaylik, sekin lashtirishimiz mumkin ekan. Aytaylik 5 qiladigan bo'lsak, mana mashina hali ham harakatlanmoqda. 1 qiladigan bo'lsak, mashina sekin harakatlanmoqda va mana shu qator kod bizda barchasini, ya'ni ifodalab turibdi. Barcha harakatlarni mana shu qator kod ifodalayapti, chunki u x ning qiymatini oshiryapti. Tushundingiz-a? Demak, animatsiyalar mavzusini tushunib oldingiz. Endigi navbatda o'zingiz qandaydir g'oyalaringiz bo'lsa, amalga oshirishni boshlayvering.